Barcha barchaga assalomu alaykum, assalomu alaykum. Qadrli do'stlar, qadrli obunachilar. Siz yana Jaloliddin kanalini kuzatib boryapsiz. Do'stlar, bugungi videomizda sizlarga kombinat optim qo'y bozoridan bozor narxlarini sizlarga qo'ldan kelgancha yordam berishga harakat qilamiz. Videomizda qandaydir xato kamchiliklarimiz bo'ladigan bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Agarda kanalimizda mehmon do'stlaringiz bo'ladigan bo'lsa, obuna bo'lib qo'ysanglar, undan keyingi chiroyli va foydali videolarimiz sizlarga birinchilardan bo'lib yetib borib turadi. Bugun haftamiz kunini aytadigan bo'lsak, azizlar, bugun haftamiz kuniga shanba, 25-dekabr. Bo'lmasa, azizlar, sizlarni ko'p kuttirmagan holatda biz o'z videolarimizni boshladik. Azizlar, birinchi bo'lib mana bu yerda bochqonlarimizdan sizlar narxini tanishtirib o'tib ketsak, ularimizni 2 dan aytayaptilar, o'sha 2 ni pastida, 2 ni yuqorida olishingizga qarab sotilyapti. Simjun o'sha chiroyli sifatlari chiroyli ekan. Kilolarini bilmadim ama hozir akamizdan o'sha ularni kilolarini so'rab o'tishga narxini aniq sotilishini so'rab o'tishga aytib o'tishga harakat qilamiz. Azizlar, bu yerda mana semiz qo'chqorlarimizdan sizlarga ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, bular Surxondaryo qo'chqorlari aka. Surxondaryo Sariosiyo qo'chqorlari. Bularimiz narxiga keladigan bo'lsak, 3.5 dan aytayaptilar. Kami bor aka. Kami bor. 3 million 500 ming so'mdan aytayaptilar. Kami bor ekan. Aka, bular trives yoki go'shi qancha chiqadi? Sof go'shi yoki trives? 70 kilodan keladi. Triveslar. Triveslar 70 kilodan 70 kilodan atrofida keladi deyaptilar. Hop. Ichidan bitta bo'lak 12tasi bir joyda. Sotdingizmi buni ichida aka? Yoki o'zi 13 ta qo'ygan. Nech puldan berdingiz taxminan? 37 kattalari. Ha, kattalari kesibdi. 3.5 37 beribdilar. Kattalari kesibdi. Ula narx nech pulda aka sotilishi? Kichkinalar. Aha. Mana bularni ham ko'rishlaring mumkin. O'sha aytgandek 2 aytayaptilar. Acha, qiziqqanlarga telefon nomer qoldiramizmi yoki qol? Telefon olib qo'ysangizchi. 93lik. 93lik? 374. 34-29 ekan akalar. Hozir bo'lmasa yana videolarimizni katta qo'chqonlarimizdan ko'rsatyapmiz. Bularimiz ham juda ham zo'r ekan. Semizliklari ham dahshat ekan. Bularimiz hozirda akamizdan kilolarini, narxlarini so'rab o'tamiz. Bu qo'chqonlarimiz narxi nech pul deymiz aka? Bu qo'chqonlar narxlarini. Donaga tanlab olishga yoki optimiga bitta joyga ketadigan. Yakkada o'lim bu. Ha, bular yakka. Katta qo'ydi. 5 million 50 ming so'm qildi. 5 million 200 bo'lsa sotamiz. 2 tasini 9 bo'lsa sotamiz. Bu 5 tasini 3 milliondan bo'lsa sotamiz. Ha, 5 tasini 3 milliondan bo'lsa sotar ekanlar. Mana bu yerda bitta kattasini, mana mana shu bo'lsa kerak. 5 million qancha dedingiz? 5 million 50 dedingiz. 5 million 50 ming so'da bo'pti. 5 million 200 bo'ladigan bo'lsa berilar ekan. Mana ko'rdinglar, juda ham zo'rlar ekan. Bular kilolari qancha bor aka? Bularni 45 kilodan ustun qo'ydi bari hamma. Sof go'shi? Sof go'shi. Sof go'shi 45 kilodan tepa deyaptilar. Shunimi? Yo'q, yo'q. Bu 70 kilodan olib keladi. Qo'ylarni deyapti. Ha, qo'ylarni. Men hammasini nazarda tutyapman. Bunimiz nech kilo keladi aka? 70 kilodan og'irroq keladi. 70 kilodan og'irroq keladi deyaptilar. Mana ko'rdinglar, bo'yini qaranglar mana. Mashina o'zi 5 million 200 bo'lsa beraman dedilar. 5 million 200 ming so'm bo'lsa. Kamichi? Yoki bo'lishimi aka? Kelishamiz, xudo xolasa. Ha, undan ham kelishtirsa bo'ladi, xudo xolasa. Zotga olsangiz ham juda ham chiroyli ekansizlar. Yosh qanaqa edi? Yosh 4 tish qo'y aka. Bunisi 4 tish. Bular yoshroqdir-a, kichiroqlari. Bular ham 4 tish qo'y. Hammasi 4 tish ekanda, hammasi 4 tish ekan. 2 tish qo'ylar hammasi. Bularimiz 2 yashardan ekan. Qiziqqanlar uchun nomerlarimiz necha aka? 99 99lik 709 709 3155 3155 ekan akalar.